Ishlagan tishlaydi. Yana aytaman, ishlagan yana tishlaydi. Если б я был султан, я б имел трех жен и тройной красотой был бы окружен. Agar bo'lsaydim sulton, bo'lardi uch rafiqam, uch yonimda uch jonon o'rgilardi har dam. Bunday soz ishning ammo mushkul tomoni ham bor. Uch jonon, uch muammo. Dushmanlarim to'lganing yaxshi, avvalambor bo'lganing yaxshi. Bu kuningdan o'lganing yaxshi, bo'lmasang ham bo'laverar. Qani bo'lsam uch jononning sultoni, ammo bordir buning ishkal tomoni.